Biznesmen akalarimiz uchun Mirzo Ulug'bek tumanida birinchi liniyada joyimizni obzorini qilib beramiz. Помещениямizga tegishli прилагающий parkovkamiz. Umumiy maydoni 79 kvadrat metr. Paradniy vходimizdan kiraverishimizdagi hol. Holdan keyin navbatdagi xonamiz direktorskiy xona bo'lib, полностью mebel bilan, konditsioner va registrlar bilan jihozlangan ukomplektovaniy xonamiz. Obzorimizning davomida ikkinchi holga ko'zimiz tushadi. Orqa vходimiz mavjud va gостиный xonamiz hozirgi kunda konferens zal qilingan. Dokumentlari nejiloy qadrdonlar 79 kvadrat. Obzorimizning davomida oshxonaga chiqarishimizda birinchi sanuzelimiz, ya'ni уборный xonamiz mavjud. Ikkinchi xonamiz bo'lsa полноценный sanuzel hisoblanib, jakuzi formatda qilingan, kichkinagina mini vanna qo'yilgan qadrdonlar. Oshxonaga chiqishimiz kattagina 2 ga 6 balkonimiz перепланировка qilingan holatda oshxona va kichkinagina besedka xona qilingan. Har bir xonamizda oynalar mavjud qadrdonlar. Narxiga to'xtaladigan bo'lsa, qadrdonlar 230 ming AQSh dollari belgilandi. Yana kelishiladigan joyi bo'ladi. Mirzo Ulug'bek tumani, Mirzo Ulug'bek ko'chasida, bivshiy rovodini oldida birinchi liniyadagi noturar joyimiz.